Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana Soqqali-Poson darvozamiz bitmoqda. Xudo xohlasa, yo'llar qanotni yuzi ham 8 ga 6 dan bo'lyapti, xudo xohlasa. O'ta moshina chiqadi. Mana burchaklariga e'tibor bering, burchaklari burchakli qilingan. Mana lazer tushadi. Xudo xohlasa, чётки. Kimga shunaqa xizmatlar qilish kerak bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz, telefon qilib olasizlar, xudo xohlasa. Chiroyli qilib ishlarini bitirib beramiz. Uylaringga yarashadan qilib, mana burchaklari ham o'ta mo'tadil. 8 ga 6 dan bo'lgan mana edi. Mana 8 ga 6 bo'lgan. Xudo xohlasa pastda raqamlar qoldiramiz, telefon qilib olasizlar, xudo xohlasa. Ishlarini chiroyli qilib bitirib beramiz.